Sog'liqni saqlash sohasini raqamlashtirishning 2021-2025 yillarga mo'ljallangan strategiyasiga muvofiq elektron sog'liqni saqlash tizimi normativ huquqiy bazasini optimallashtirish, sog'liqni saqlashning axborot tizimi yagona platformasining arxitekturasi, axborot tizimlariga ma'lumot uzatishning minimal talablari, tibbiy ma'lumot almashinuvi milliy standartlarini hamda klinik ma'lumotlar bazasi xavfsizligi standartlarini ishlab chiqish va tatbiq etish alohida vazifa qilib belgilangan edi. Shundan kelib chiqib yagona platformani ishlab chiqish hamda uning davlat va nodavlat tibbiyot muassasalari axborot tizimlari bilan integratsiyalashuvini ta'minlash ishlari Buxoroda ham deyarli yakuniga yetkazildi. Birlamchi tizimda bemorlarni oilaviy shifokorlarga biriktirish va qayta biriktirish, qabulga yozish imkoniyatlarini beruvchi tibbiyot axborot tizimi yaratildi. Viloyatdagi tibbiyot muassasalari faoliyatini nazoratdan o'tkazgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati vakillari ham bu jihatni alohida e'tirof etdilar. Asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad tibbiy xizmatlarni ilojini boricha odamlarga yaqinlashtirish, ayniqsa hududlarda, chekka hududlarga yaqinlashtirish, ularga xizmat ko'rsatishni osonlashtirish va tezlashtirish. Shuningdek, ularni yagona ro'yxatini shakllantirish. Mamlakatimizda aytaylik, ma'lum bir kasalliklar bilan kasallanganlarning miqdori qancha, qancha dori-darmon kerak bo'lyapti, qancha investitsion mablag'lar kerak bo'ladi. Bularning hammasi albatta bu raqamlashtirishning orqasidan juda ham yengillashadi, juda ham osonlashadi ham mutaxassislarga, ham rahbariyatga. Shuning uchun raqamlashtirishda bu tengi yo'q. Boshqa jihatdan aytishimiz kerak, bu eng raqamlashtirishda katta yana vazifalardan biri bu inson omilini kamaytirish. Buxoro shahridagi 4-chi oilaviy poliklinikasi ayni paytda 32 mingga yaqin aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Maskanda buning uchun 16 maxsus guruhlar shakllantirilgan va ular aholining elektron bazasini shakllantirish, zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda sifatli xizmat ko'rsatishga harakat qilishmoqda. Bu jarayonlarni tashkil qilishda esa Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari ham yaqindan ko'maklashyapti. Milliy tibbiyot axborot tizimida hozir kunda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bu tizimda birinchi navbatda imtiyozli toifaga kiruvchi bemorlar uchun elektron navbat shakllantirish, ya'ni elektron yo'llanmani shakllantirish, shuningdek aholini, demak, xizmat ko'rsatish kesimi bo'yicha shifokorga biriktirish, kasalxonadan chiqarilganlarning statistik kartasini elektron shakllantirish hamda mana oxirgi qilingan vazifalardan homiladorlik ta'tili varaqasi, kasallik varaqalarini elektron statistikasini yurgizish. Shu kabi ishlar amalga oshirilyapti. Chindan-da, tibbiyot muassasalari tomonidan ko'rsatilgan xizmatlari uchun tibbiy axborot tizimini yaratish, ona va bola salomatligi pasportini elektron shaklda yurgizish, bemorlarga mobil ilova va internet tizimi orqali maslahat berish uchun virtual yordamchini joriy qilish aholiga qator qulayliklarni taqdim qilyapti. Bularning bari inson qadrini ulug'lashning amaldagi ifodasidir. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.